Na erga, na qaynona qaynotaga, na farzandlaringizga tinchlik yo'q ekanda, kechasi bilan arvohga o'xshab yuraverarkansiz, dedi. Bitta подписчик im yozib yuboribdilar. Voy, tilingizga shakar dedimda, man ham черный ga tiqib qo'ydim. Tag'in kechasi посуда yuvayotganimni ko'rib qolib, lablariga uchuv toshib ketmasin dedimda. Ko'pchilik nega kechasi кухня ni yig'ishtirasiz deb so'raydi. Bolalarim uxlatib bo'lganimdan keyin kechasi антистресс bo'ladigan mana shunaqa ko'pirtirib ko'pirtirib ishlarimni qilishni yaxshi ko'raman. Kechadan beri тема bo'layotgan shu azilitimni ham ko'pirtirib раковина mga sepib olib, u yonni ham top toza qilib yuvib qo'ydim. Azilitni ko'pchilik ko'pirishini bilmas ekan, bilarmi deylar qizlar, kommentariyaga yozib yuboringlar. Раковина ni ham qalbimga o'xshab кристальный qilib yaltiratib qo'ygandan keyin keyingi антистресс ga o'tamiz. Bilasizlarmi, hamma joyi shunaqa ko'pirtirib yuvgan paytimda xayolimga nima kelib qoladi? Negativchi, ichi qora insonlarni ham ichini shunaqa ko'pirtirib ko'pirtirib yuvib tashlagim keladi. Ko'p qizlar, kelinkalar, sizdan motivatsiya olamiz, shunaqa уборка videolaringizni ko'proq qo'ying deyishadi, lekin sizlarga motivatsiya beraverib o'zimda motivatsiya qolmadi. Shunaqa kechasi ish qilganlarimni qo'ysam, ko'pchilik qizlar shu paytda eringiz qayerda deb so'rashadi. Bekorga aytishmaydi deb, farosat ko'rinmaydigan narsa, lekin yo'q bo'lsa bilinadi. Ishlarimni qilib bo'lib, endi divanga o'tiruvdim. Kecha soat 2:30da onam telefon qilib qoldilar. Yuragim tovonimga tushib ketdi qo'rqqanimdan. Nima bo'ldi, tinchlikmi onam desam, sal mazam bo'lmayapti, medsestra chaqirib bera olasanmi deb qoldilar. Man ham shartta MyCare ilovasiga kirdim. Ilovaga kirsanglar, mutaxassis chaqirish bo'limi bor. Man hamshira bo'limiga kirganinglardan keyin o'zinglarga kerakligini tanlab olasizlar. Man venaga ukol qilish kerakligini tanladim. Bu yonni ham biror o'qib bo'lganinglardan keyin mutaxassis jinsini tanlaysizlar. Man ayol kishini tanladim. Bemori, yoshi, jinsi, adreslarini hammasini to'liq yozib bo'lganinglardan keyin bemalol medsestra chaqirsanglar bo'ladi. Qabulga yozilish bo'limiga o'tsanglar, u yoqdan har xil turdagi shifokorlarni qabuliga yozilsanglar bo'ladi. Masalan, kardiolog. Sizlarga qanaqa konsultatsiya kerak? Onlayn, offlayn, qaysi sanada bormoqchisizlar, qaysi vaqtda bormoqchisizlar, bemalol belgilasanglar bo'ladi. Pediatr deysizlarmi, ginekolog deysizlarmi, akusher, yuqumli kasalliklar bo'yicha shifokor, любой turdagi shifokorlarni именно shu MyCare ilovasidan topsanglar bo'ladi. Ularda eng zo'r tomoni 24 ga 7 ishlashadi. MyCare ilovasini sizlarga ham tavsiya qilaman. Mana soatimiz 2:44 bo'ldi. Medsestramiz уже yetib keldilar. Keyingi reyslarda ko'rishguncha hammaga xayr.